ta'limatimizda Sil rahmi deydigan bir ta'limot bor. Sil rahmi deganimiz, ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish, urug' tuqqanlarga qana qilish, yaxshilik qilish. Tabiiyki, bu biz bugun so'zlayotgan, bugun shu suhbatimizning temasi bo'lgan yaxshilik bobining ichiga bu kiradi. Ya'ni bizning sil rahmi qilganimizning o'zi bizning ajoyib buyuk bir ibodat qilamiz. Nima uchun? Chunki Alloh subhanahu va taolo insonni ma'lum hikmat yuzidan tug'ilgan vaqtda o'zining hech ishini qilolmaydigan shakl yaratgan. İnsan o'zi normal o'zining ahvolidan o'zi xabar olgandek, normal bu hayotda hech kimga tayanmay yashagandek bo'lgan chaqcha o'zi bilib bilmay dadasining nurg'un yordamlariga erishidi. Anasının nurgun yardımlarına erişidi, özünün akıllarının nurgun yardımlarına erişidi, tağalarının yardımlarına erişidi, hamillerinin yardımlarına erişidi. Yani bu bala küçük vaxtdan, insan küçük vaxtdan çoğ boğanğı kadar bula nəhayət zor hizmetlerini bu bala üçün qıqan buludu. Yani məlum dərəcədəki fərq olan, hem de oxşaş qılması mı, lakin qıqan buludu hər halda. Endi bu bala özü çoğuğandan keyin şulağa, yani özünün ailesiga, çok küçük ailesiga hesapta. Yuqorisi anasından, dadasından tatib, en ahirisi özününki nervi tuqqanlarıgacha sil rahmi qilgan vaqtida vafo qilgan bo'ladi. Ularning burun qilgan yaxshiliklarini qaytuvgan bo'ladi. Qanaqdir bu sil rahmi qilish bizda hozir shakllanib qolgandek emas. Hech bayramlardan boshqa vaqtda urug' tuqqanlarimizni yo'qlamaydigan, heytlarda şu barımız işkini çekimiz yok olup kalsa könglimizde xuşal bulup xattin birini yazıp koyup qaytimiz uyning aldığı varımız var mı yok mu demey yani yok olup kalsa Xudoga şükür hanim bolsa yokken dep ya telefon qilib qo'ymaydi uçur yollaymiz kelsem yokken siz Xudoyimga amanet bu xil şekilde ularni yo'qlab qo'yishning o'zi bizda olayotgan sil rahma o emas. Emniyeti haqiqat bu sil rahma buningdan bek cho'nqur. Etraftakilerini yoklap durumuz mesela bizning ata-onamizdan tatib yuqurisi tüynaş nervile ondan başka bizge münasebetlikliki bizge azraqla münasebet va tuqqanlikdan tatib hammani yoklap durush kerak. Agar ularga bir iqtisodiy jihatda qiyinchilik bo'lib qolsa, unga yordam qilish kerak. Bir maslahatga, yo'l ko'rsatishga ehtiyojli bo'lib qolsa, buni ularga qana qilish kerak, berish kerak. Buning hammasi sil rahmining tahtida kirdigan ishlar. Afsus, bugungi davrimizda bu ahvollar nihoyat oz qoldi. Biz bayatdan degandek sil rahmi qilish, tuqqanlar aro mehr, muhabbat, yaxshiliklar shakli narsalarga o'zgarib qoldi. Ya'ni rasmiyat yuzidan qilinadigan. Hamda hech o'g'andikin yo'qlaymiz deb bayatdan deganimdek chin ko'nglidan uning bilan bunda bir yo'qlashish, ziyorat qilish maqsad bilan emas, balki bir resmet ato qilish aytamasmi? Yo'qlamasa qanday bo'ladi degan shaklda uyda yo'q bo'lishini umid qilib, uning boshqa yerga ketgan bo'lishini umid qilib turib telefon qiladigan yoki uyga boradigan bu shaklda bu ahli sil rahma bu emas.